Bormisizmi? Xolis o'tmaydi aka bu kishi. Bor, o'tmaydi. Yo'q, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz borib qolgansiz. Qarang, Telefonda gaplashganimni isbotlab bering. Isbotlab bering mana bu o'qimon bu. Siz bu yerda mashina piyan ham ko'rgansiz. Barmoq tegizmayotgan. Barmoq tegizasizmi yo'qmi, hurmatli haydovchi? Men bu ishni nima? Mana sizga o'q qo'yman. Kaltingizni oling. O'qingiz, ismingiz ayting. Ismingiz? Isbot, kamera dalil isbot bormi aka? Ha? Aka. Aka gaplashgan dalil isboti bormi? Men sizga ko'zim bilan ko'rganman. Ko'z bilan men liboy narsani ko'raman aka. Liboy narsani demang menga. Ko'z bilan hamma narsani ko'rishim. Liboy narsani demang. Men sizga aytaman. Men sizga telefon yozdim. Boringda yozib ravishda murojaat qiling. Bormi? Tushundingizmi? Telefon nomeri. Bormi? Isbot bormi? Telefon nomeringiz. Isbot dalil bormi komandir? Aha. Ha? 584 Komandir. 84 86 60. Men siz bilan gaplashyapman. Men bo'ldi, gaplashib bo'ldim. Men gaplashib bo'lganim yo'q siz bilan. Nimani qo'ymayman? Qo'ymang aka, bular aldaydi. Sudga chaqiradi sizni. Yo'q, qo'yib meni Sudga chaqiradi sizni, sudga chaqiradi. Tushunyapsizmi? aralashtirib meni aralashtirib. Yo'q, keling siz. Isbot va dalil bormi aka? Men sizdan Ismingizni so'rayapman. ayting. Nimaga? Barmoq tegizib. Sudga chaqirish uchun, borish uchun. Borasizmi sudga? Ismingizni ayting. Bahriddin ismi. Familiya. Azim. Telefon raqamingiz. 99 Aha. Faqat barmoq tegizmagani uchun siz qoidabuzarlik, mashina buzganini ko'rmagansiz. Barmoq tegizib. Qo'l qo'ying. Men ham qo'l qo'yaman. Siz qo'l qo'ying. Qayerga qo'l qo'yaman? Nima uchun bu? Barmoq tegizmagan. Demak, sudga borasizda shuning uchun. Tegizmayapsiz, tegizyapman. Sudga borasizmi? Sizga men bordim. Bunday qo'y chizib qo'ying. Bilmayman, telefonda gaplashib keldinglar. Telefonni gaplashdingmi? Yo'q, gaplashganimda ko'zim bilan ko'rdim deydi. Ko'z bilan men hamma narsani Telefon ko'rishim. raqamingizni nechi? Ayting telefon raqamingizni. Nima uchun? Telefonda gap, telefon Sababi. Telefonda yo'l harakati 12-bandi. Sababi. Sababini aytdim. Gaplashganimda Men spot sizga kamerasi ko'rdim. bormi? Kamerasi bormi? Men sizga kamerani bodi kamera ko'tarib berilgan. Ketdik. Bor ko'tartirib. Qani? Men ko'tartirib. Qani kamera? Men gaplashgan kamerasi Men yana bormi? sizga aytyapman, Men kamerasi yo'q. ko'rganim yo'q deyapman. Yo'q ko'rganim. Men ham ko'rganim. Nima yozyapsiz bo'lmasa? Telefonda yozdim men sizga. Nima yozyapsiz bo'lmasa? Telefon yozdim men sizga. Qani, nima uchun? Shunisi yo'q, telefonda gaplashib. Nima uchun? Ismingiz nima sizda? Orif ismim Men meni. gaplashganmi hali? Orif ismim meni. Familiya Mamadyorov. Xudo so'raysiz. Qani? Diskvalifikatsiyasiz qani? Diskvalifikatsiya nima narsa? Nima uchun? Diskvalifikatsiya mana shu yoqqa turganingiz uchun. Mana men. Mana shu yoqqa turganingiz uchun. Qani Diskvalifikatsiya turganingiz yo'q. emas. Nima uchun yo'q? Shunday yo'q. Borib Sabab ayting. nimaga yo'q? Diskvalifikatsiya yo'q. Nima uchun yo'q? Yo'q, bermagan. Nima uchun yo'q? Bermagan diskvalifikatsiya. Nima uchun bermagansiz? Bermagan deyapsiz. Nimaga turyapsiz? Yana aytyapman, bermagan deyapman. Nimaga turyapsiz? Bilganingni yozdingmi? Bilganimni yozdim. Nimaga turyapsiz bo'lmasa? Shu Turkman she'riga. Sabab? Yozma ravishda murojaat qiling boring. Nimaga yozyapsiz bo'lmasa? Yozdim telefonda gaplashib kelganingizni. Qani gaplashgan? Ha, chorahada Isbot burada dalili bormi? gaplashib keldingiz. Isbot dalili bormi? Isbot dalili yo'q. Kamera bormi? Yo'q kamera. Kamera bo'lmasa nima yozyapsiz? Men muloqot uchun ber, mana Hozir kamera. manaqa yana qaytarib olmay yozasizmi? Yozasiz. Qoidabuzarlik ana shunda bo'ladi. Tushunyapsizmi? Sizni qoidabuzarligingiz ko'rganingiz. Qoidabuzarlik qani? Ko'rinmayapti aka. Menda janjal Ko'rinmayapti boringda aka. yozma ravishda murojaat. Ko'rinmayapti. Men aytyapman. Nima yozyapsiz? Telefon yozdim men. Sabab? Gaplashib kelganingiz uchun. Qani isbot dalili kamerasi bormi? Tushunmadim. Yo'q deyapman kamera. Yo'q bo'lsa nima yozasiz? Men ko'rdim deyapman ko'zim. Nimani ko'rdingiz? Telefonda Ko'z gaplashib. bilan hamma narsani ko'rish mumkin. Yo'q, hamma narsani ko'rdim. Ish faoliyatini to'sqinlik qildim. Siz ish faoliyatiga Siz menga aytyapman, ish faoliyatini. Men qo'lim ushlaman. ushlaman. Gapiring deb. Mana Ha, davay, men xohlagan joyimga turishim. Bora o'rtaga borib gapirib. Men mana ham turaman, mana ham turaman. Tushunyapsizmi? Nima senselyapsiz? Senselaganimni men. Men nima qilib sen mana videoga yozmayapsiz? Mana shu yozma ravishda murojaat Nima qilyapsiz. senselyapsiz? Men sizga xohlaganingni yozdim, aytmadimmi men senseladingiz? Nima senselyapsiz? Siz nima senseladingiz? Men senselaganimni aka, Men normalni gaplashyapman aka. Men o'tib mana. Просто o'z huquqimni talab qilyapman. Yozma ravishda murojaat qiling.